Hammaga salom. Sizlar bilan birgalikda men Lutsifer va bugun mana bu do'stimiz Bakuris bilan skin toshmi bu, nima bu skin? Salomlashib qo'ying endi. Yo, YouTube alam do'stlar, salom bilan birgalikda man o'sha. Ko'z tegdi sherigimizga. Da. Lutsifer janoblarining ko'z tegdi. O'sha qonli ko'zlarim tegdi. Uzr. Da, ko'z tegdi, ko'z. Xullas do'stlar, bugungi videoda biz уже bu safar modli survival. Bu survival qanaqa desanglar, bu survivalda davlatlar mavjud. Xitoy, Hindiston, arab, musulmon davlatlari. Mana bularga birinchi uyda nima bor? Ana ko'ryapsizlar, mana shu tarafda, mana bu yerda savdogonida bitta askar paydo bo'ldi. Bular masalan zombilar evolyutsiya. O, ana bizni do'stimiz qaytdi. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatulloh. Qandaysizlar? Qori. Mana xullas bu banditlar, Ha, banditlar. Zombilar odamlarga aylanib evolyutsiya qilishgan va bular o'ziga kelganlari. Lekin banditlar hali ja o'ziga kelgani yo'q, ko'rganlaringdek. Xullas biz bugungi videoda modli survival olamiz. Конечно. Xo'p, Lutsifer janoblari, ya'ni Lutsifer, menga qarang. Biz birinchi navbatda o'zimizni rivojlantirishimiz kerakmi yokida biz ularni rivojlantirishimiz kerakmi? Biz rivojlanamiz, o'z davlatimizni quramiz, janglar o'tkazamiz va davlatni yana kengaytiramiz. Ey, стоп. Lutsifer. Menga qarang. Hop. Xo'sh. Endichi? Yashashdan ma'no nima? Siz qotib qoldingiz. Voy, men chiqib ketdim shekilli. Akalar, endi nima deysizlar? Hammani telefoni ham Minecraft bilan chetni bitta ko'tarib tashlavermaydi. Ha, chetni masalasi kelsak, buni butun O'zbekistonda server o'ynaganlar biladi, chet tillardan bir tinchgina o'ynash ham qiyin chetsiz. O'shaning uchun bu chet kerak bizga. Akacha, bunda zo'r mod bor. Agar adashmasam qo'shdim. Hozir ko'rsataman sizlarga. Mana ko'rasizlar iplarni. Shunaqa iplar bor. Xullas, do'stlar, hozir sizlarga bitta mod ko'rsataman-da, tugataman. Va kuchayib bo'lganimdan keyin davom etamiz. Akacha, ko'rasizlar boltani? Bu serverimizda qurollar avtomatik zachanab qiladi. Va daraxtga qarab turadi. Ah, qo'shiqni chiqdi. Biz ko'rganlaringdek bu avtomatik zachanlanadigan instrumentlar bu. Xullas biz hozir kuchayib olib, keyin qaytadan kiraman. Ya'ni videoni davom ettiraman. Xullas do'stlar, mana biz toshgacha do'stlar biz toshgacha kuchayib bo'ldik. Mana qo'limizga qurollar avtomatik tarzda o'zi zacharlanib qoladi. Qo'llaringga ushlasanglar, bu faqat qurollarga emas, bronyalarga zacharlasa bo'lgan любой narsaga ta'sir qiladi. Xullas hozir tashqariga chiqamiz, hayvonlarni o'ldiramiz, ovqat yeb to'rkonga tushib ketamiz hakancha. Bitta versakni qo'ying. Men moddan tushgan qurollarimizni bir ko'rsatay. Qani, bismillah. Mayli, u versak. Xullas qaranglar. Lutsifer, Lutsifer, bizga gapirma. Hozir. Uni oldiga to'g'ri. Ya. Dung, dung, dung mana. Hattoki teridan qurollar bor. Wolf bolta. Misol. Kuchuk bolta deylik. 7 urun. Wizard Blaze bolg'a 12 urun. Batta eng kuchli urunga ega bo'lgan qilich Warden qilich. Hozir batta craft yo'q ekan, zo'r ko'rsatardim. Yo'q, yomg'ir yog'ish boshladi. Va bu yerda mana sehrli kamonlar bor. Mana Warden rudasi bunaqa bo'ladi. Do'stlar, броня bo'yicha esa eng kuchlisi ajdarli броня va titanli броня. Bularni topish eng qiyini, shuning uchun eng kuchlisi. Xullas, biz hozir tashqari chiqamiz, ovqat topib qaytib kelamiz. Lutsifer, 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 gapim bor edi. Xo'sh, Bu yoqqa qarab yuring. Hozir bir daqiqa. Qochlar uchun ming bor zo'r. Hozir qo'ldan ketadi. Bu yoqqa Bo'ldi. qarang. Menga qarang. Yashashdan ma'no nima? Yashashdan ma'no. Yashash yo'q. To'ppa to'g'ri. Oh, qochdik bu yerdan, botqoqlik esdan chiqyapti. Qochdik, просто qoching. Bakoris, просто qoching, yomon zacharlaydi. Jonim, jonim, jonim zaharlanyapti. Voy, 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 Oh. Ha, hozir biz bir daqiqa shu muammoni hal qilib qaytamiz. Do'stlar, biz qaytdik, muammo hal. Mana hozir tong otdi. Ah, deymi? Mazada. Biz hozir ovqat to'plab qaytamiz. Eng qizig'i, biz kema topib olish, kemaga boraylik birinchi. Ketdik. Kemajon bizga qanday savol tayyorlab qo'ydi. Mana bu kemada nimalar bor, nimalar yo'q. Qidirib topamiz. Nimaga bu san kema qora cho'lning ustida kamiga, to'g'ri, sohilning ustida kamiga hech narsa yo'q. Ну, mani bitta narsamni xayolimga eslab ketdi. Ya'ni esimga tushib ketdi. Hech bo'lmasa shu yerda bitta sandiq bo'lishi kerak, qidirib toping. Qayda? Oh, sandiqmisan, sandiq. Qani? Mana, chuqurni ichida ekan. Chuqur ichida, o, shuni qazib chiqaringmi? O, ana ichkarida броня lar bor ekan, day. O, mana bu kerak, XP, bu kimniki? Ha, bu kim? Qaysi kimniki? E. Ichida hech narsa yo'q. A, buni kundalik qilib olsak bo'ladi. Hamma броня larni olib kiyib olamiz. Opa, qani? Beraymi? Yoki bermaymi? Yo'q. Mana. Avval qo'lga olib, ey, qo'lga olib. Menga yetadi, kerak emas. Ha, bo'pti, o'zing bilasan. Men просто so'radim xolos. Zachalab olib. Do'stimizda sal qochishlar bo'lyapti shekilli. Да, короче, nimadir bo'lib ketdi, uzr, minbor qotib ketdi. Xo'p, qaysilarga parvo qilinglar, endi nima bo'lsa ham, zato, qo'l, quyoshni qaranglar. Qani o'zi quyosh? Ha, mana ekan, mana ekan quyosh. Ha, aka, shaderga baho beringlar, shaderga nechi? Shaderga bir like bosib qo'yinglar. Agar like bosmasanglar, mana shu yerda o'zim o'tib yuboraman, o'zim mana o'tib. Savolda. Qanday qilib bitta sandiqni topding? Bitta qarasam chuqur turgan ekan, chuqurning ichini qarasam qanaqadir sandiq turgan ekan. Qarang, ekan. Yo, jodugarda yo. Ay, qani, qayerda? Ahmad Ali polvon uyi ket. Ay, kel, gapga burun tiqish shartmikin? Ahmad Ali polvon bizni o'ldirib qo'ymasin. Biz uni Ahmad Ali polvon deb ataymiz. Ahmad Ali polvonga nima bor? Xitoy keldik, Ovqat masalasi esdan chiqmasin. Ovqat deydi. O'shalarligilarmi? Xitoymi? Любой bitta davlat. O'sha yerda joylashamiz. Uzr aka, O'g'lini og'zida gapim bor edi. Voy, biz Qismma qism chiqamiz. O, men menimcha Xitoy, biz Xitoyda edik, aytgandimki, biz Xitoyda edik deb, mana. O, dala nima bu, dalajon? Qanaqa? Oh, go'zallik bu. O, ё-моё, kim ko'ryapti? Men ko'ryapman. Ko'rayotganlar like bosinglar, like bosmaganlar esa soch tepa Oh, kal oh, oh, bo'lsinlar. Oh, oh. Minorani balandligini qarang. Xitoy bizni kutib ol. Yonib ketyapti hamma. Oh, jang, jang, jang. Jang chan chin. Qo'riqchilar adashmasam hozir mana shu, ana, man qo'riqchini ko'rsamin, ko'zi narsasi bor. Yutqizganga o'lam, yutqizmaganga alamli kaltak deydi. Yutgan. Ha, nima edi, esimdan chiqib qoldi. Qanasan, o, men Mana. Mana bu qo'riqchi qo'lida pistoletga o'xshagan narsasi bor ekan, nimaligini tushunmadim. Xullas, do'stlar, man nima deyotgandim? Ha, mana shu bizni jangchimiz. Yishan, hoy, yoy, yoy, yishan. Ha, xullas, yishon, xullas. Assalomu alaykum. Samonlar saqlashadi. O, salom. Xullas, bolalar, bizni bular bizga mehmon, do'st. Rasmga olib qo'yasizmi, брат? Ha. Ay, ketyapmiz. Kerak emas, ketdik. Endi mana. Oh, xohlash me'mor, o'zi o'nlab o'tlar orasida yashayapmiz. Juda men nima dedim, sindirib qo'ydim. Farqi yo'q, ketdik. Bismillah aytib kiramiz. Nima bu? Shot shunaqami? Xitoydamiz biz. Vo, nima bu? Nima bu? Sandiq bor ekan. Nima bor ekan ichida? Ichida katana bo'lishi kerak. Oh, Oh, katana, 25 Oh my ataka. God. Hell no. Oh, Ah, shunaqa payt telegram narsa kelib tursa. Sizlar ham shunaqami? Like bosib qo'yinglar. Shunaqa bo'lsa deng. Nayza qo'ymi uni? Bunisi nima bo'ldi? Nayza emas, u pistolet tashmagan bo'lsam. Otadi u. Qo'ymi, qara, qara. O'qi yo'q bo'lsa kerak, yo bormi? Mana. Qani? Nayza, e? Bosib turing, o'q bor, free lamper. Ha, porox otadi. Ha. Porox kelayotgan. Bu qo'shi. Voy. Tushung. Menga katanani beringchi bir. Katana nima edi o'zi? Esimda. Dao. Spring. O'q ana otildi. Mana bu. Oh, I'm sorry. Qilish deng, qilishga o'xshagan edi, to'g'ri aqlimi? Katana bu, qo'lga ushlab ko'rgan biladi. Satto. Nima bo'lsa ham, men o'shaga mandim. E, baham eshik nima bor? Eshik ko'rsin. Assalomu alaykum. E, Ha, bitta tashmagan bo'lsam oziq-ovqat deyapti. Somonxona. Nima? Somonxonada bir narsa bor. Do'stlar, qochishlar uchun me'mor o'zi. Ha, bolalar, sizlar ham qochishlar bo'lsa, bemalol ana xijolat bo'lmasa nima qilaverasizlar. Yo'q, buni xiralashtirib qo'yman, reklama bo'lib qoldi. Mana shu eslatgan, mana shu xiralashtirib qo'ysa, reklamaga o'xshab telegramga chiqadi. O'laman. Ey! Ey, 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 ey. O'laman. Ey, buzib tasha, buzib tasha. O'laman. Qani Buzib tur, buzib tur. O, qana. Sal qoldi lekin. O'lib ketishimga bor. Do'stlar, Baqurjonlar meni yonimda o'tiribdilar. O'zi ham hozir sal qoldi o'lib ketishlariga. Bilmayman, buni qanaqa qilib qurishgan xitoyliklar, tavba qildim, ey. Ya, Xitoylar narsasi простой eslaringda o'zi. Nima bu? Dao, mana shu siz menga bergan narsa katana. Ko'rsating o'zizda, menda bor, o'zizda ko'rsating, tavba qildim. Ha, qo'limda turibdi mana. Ha, qo'lingizda turibdi. Katanangizga siz. Uzunligiga qarasang, qilichdan uzun. Adashmayotgan bo'lsam, hozir endi buni урон i nechi ekan? 5350 урон. Bilmayman. Bilasizmi? 31 урон. Lusifer, agar meni ursam, menga tashlanadi. Da, hozir armiyasi bilan tashlaydi. Hazillashdim просто. Hazillashdim. Bunday qo'yaman, men uyga ketmay. Yo'q, Hay, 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 butun armiyasi katta, ha? Mehmonligimizni bilaylik. Biz mehmon emasmiz. Biz jangarilarmiz. Xitoyda bosib olgan keldik. O'zbekiston! Day, like bosib qo'yinglar. O'zbeklar Xitoyda bosib olsinmi yo Xitoyliklar o'zbekni bosib olsinmi? Hozir bosib tashlaymiz. Ne bola? Biz o'zbeklarmiz, o'zbek. Xullas, do'stlar, biz Xitoyni bitta uyga kirgandik. Bolta qolib ketmasin muhimi. Xullas, bizda tovuq bor. Tovuq go'shti. Lekin o'ylamadim bu shunchalik qattiqligini. Hozir. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bugun juma. Voy dod! Mana bir sandiqda nimadir Voy, bormi? voy, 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 voy. Sandiq ham qotib qolganski sandiq. Xullas do'stlar, biz qaytdik. Mana nihoyat akacham Xitoyni bitta arxitekturniy zo'r joyi borda. Bularda hayotda ham narsasi prostoy edi, o'yinda ham prostoy ekan. Ular ham To'g'ri, prostoy. Qilich. Hop, qilich yaxshi chiqib qolibdi o'zi. Bir marta to'g'ri chiqib qo'yishdi, qilich o'q. Ular ham prostoy ekan, shuni aytib qo'ying. O'sha uyni bir arxitekturasini qaranglar. Hamma yoq suv bosib ketdi. O'sha suvni ustida mana bu kim nima bu hozir? Mana bu nima balo mana bu? Mana nima balo? Nima balo bu? Nima balo bu? Oppa. Ha, gul ekan. Guli, guli, guli. Oshi nima bo'ladi? Brat tiqilib qoldingiz, bildingizmi? Men ham tiqilib qoldim. Menmi yo'q? Yo, man ozga tiqilib qolib, unga qo'shilib men ham tiqilib qoldim. Shu brat kelib bo'lsa ko'ramizmi? Qani, qani brat, qani brat, chiqdingiz brat. Chiqing brat. Bratga yaxshilik qilmoqchiman, bo'lmayapti. Brat ayaqda tikka turolmagan o'yinga. Qani shunday chiqa olmasa brat bilmadim. Xullas, men ko'rasiz suvni ustidagi uy. Arxitekturniy. Qani kim o'ylagan tushunmadim lekin. Bakkur mana shu yerda o'zimga uy qurishga qaror qildik, to'g'ri o'zimizga. Buning uchun demak kerak. Ha, kim nechta jun bor? Menda 4 ta bor ekan, yana 2 ta qo'y kerak. O, kartof, haligi uyga keling. Ana dengiz ustida turgan. Invalidskiy. Savolim bor. Aytdi, Xitoylar ularni suv bosib. Endi men qayoqdan bilay? Oldin keyin xitoyliklarga javob bermaganman man. Shuning uchun bilmadim endi. Mana shu gullarga men turk yoqmayapti. Bu gullarni ham o'zi Ota chuchvara bor, xohlasang. Chuchvara bor. Chuchvara. Va Chuchvara. Man ularni mantalar shuni. Kung Fu Pandagida mantalar bo'ladi, lag'man shunaqa deydi. Bilmadim. Buni ham chacharlasa bo'lar ekan, chuchvarani ham. Necha ron chuchvara? Tishni sindiradi-ku. Tinchlik guruch yeymiz. Ha, yeb bo'lmas ekan hozir. O, yedik. Spring roll. Ana sushimi bu? Bilmadim. Yo, xudo olib turin. O tishni sindiradi battaga narsalar. Battan ko'p qolmaymiz. Okay? Okay, let's go. Xullas, do'stlar, menimcha vaqt ham bo'lib qoldi. Makurus keling, xayrlashib olaylik. Eshik qani edi, topolmayapman. Yo'q, yo'q. Nima yoqda, naborotga. Voy, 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 voy. Shu yerga spam bosib qo'ysak, keyingi safarga sehrli qurollarni yasab ko'rsatamiz. Hozirchalik xayrlashib turing, hozir boryapman. Uyda orqasida aylanib o'tishga bir soat vaqt ketadi. Rostdan ham Xitoylar suv bosib ketdi. Kema bilan yuramiz shekilli. Voy, bugun juma, bugun juma. Ha, astag'firullah, astag'firullah. Ha, bugun juma. Xo'p. Barchalarga Bunda keling. Divan yasamasdan ketmaymiz bu yerdan, davay. Junni tashing. Mana ko'rsan, naqa terlar bor. Bu terlardan braniyalar yasash mumkin. Marhamat, juningiz muborak bo'lsin. O ona. Janoblari, menga qarang. Men ham sizga. Hozir tepaga chiqib joylaymiz shularni. Qanaqa arxitektura solyapsizga endi? O'ziga xos arxitektura. Arxitektura. Mana men bu yerdan mana shu joy solyapman. Qo'ying, qizim. Любой tarafingizga joylashtirib. Mana buni bunday qo'ysak. Oppa. Yaxshi-da, mehnat hamdan. Qani, uxlang, janob Bakulis. Bismillah.